Hey, hammaga assalomu alaykum azizlar. Yaxshimisizlar? Tuzumisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugun sizlar bilan bitta kichkina mavzuni tushuntirib berishga qaror qildim. Bu mavzu ikkita so'zni farqlanishi: then va then. Bu ikkita so'zni ko'pchiligimiz ingliz tilida gaplashayotganimizda va undan tashqari ma'nolarini o'qiyotganimizda chiqara olmaymiz yoki bo'lmasam yozayotganimizda xato qilib qo'yamiz. O'shaning uchun shu ikkita narsani farqini tushuntirib qo'ymoqchiman. Agar bu sizga qiziq bo'lsa, albatta videoni oxirigacha ko'ring. Xo'p, then va then. Ko'rib turganingizdek, eng birinchi farqi bu o'rtadagi harfida, ya'ni mana then-da A harfi ishlatilyapti, then-da I harfi ishlatilyapti. Misol uchun ko'rayotgan bo'lsangiz farqi. Va o'qilishi ham xuddi o'zimizning ona tiliga o'xshagan. Then A o'qilyapti, bunda then A o'qilyapti. Xo'p, bularning ma'nosi o'zi qanaqa ekan? Ma'no jihatdan qanaqa farqlanar ekan? Then farqlanishda ishlatiladi. Ya'ni bitta narsani ikkinchi narsadan farqlashda biz then-dan foydalanar ekanmiz. Tarjimasi dan ko'ra. Dan ko'ra degani u bitta narsadan ko'ra, bitta narsadan yaxshiroq, bitta narsadan yomonroq, masalan, shunga o'xshagan ma'no. Hozir pastda gap bor, shuni tushuntirganimda to'liq ma'nosini tushunasizlar. Ikkinchisi bu then. Then vaqtga nisbatan ishlatiladi. Time expression, ya'ni ingliz tilida. Then ni tarjimasi bu keyin, o'shanda degan ma'noni beradi va then to'rog'i bu ikkalasi grammatik jihatdan then conjunction bo'lsa, then adverb hisoblanadi. Ya'ni conjunction bu bog'lovchi, adverb bu ravish. Xo'p. Hozir endi men tuzgan gaplarni birin-ketin o'qib ketamiz. Birinchi then ni gaplarini ko'ramiz. Xo'p. Do you think that girls are smarter than boys? Sizning fikringizcha qizlar bolalardan aqlliroqmi? Ya'ni bolalardan ko'ra aqlliroqmi? Shu savolga nisbatan biz mana bu yerda qiz bola bilan o'g'il bolalarni farqini solishtiryapmiz, ya'ni qiz bola aqlliroqmi degan ma'noda. Shuning uchun smarter than bu ikkalasi birikma bo'lib keladi. Aqlliroqmi dan ko'ra aqlliroqmi degan ma'noda biz smarter than ni ishlatdik. Endi ma'nosini tushuninglar, dan ko'ra degan ma'no kelyapti. Ikkinchisi Russia is bigger than the USA. Amerika Rossiyadan ko'ra kattaroq. Endi sizlarga savol bo'lishi mumkin-da, farqot nima uchun Rossiyani faqat bitta Amerikadan kattaroq deb aytding? Men shunchaki gap tuzdim. O'zi Amerika butun planeta bo'yicha eng katta mamlakat hisoblanadi. Lekin men Amerikaga nisbatan bitta davlatga nisbatan farqlaganim uchun, shuning uchun men bu yerda bigger than-ni ishlatdim. Buni qilish mumkin. Xo'p, keyingi so'zimizni o'sha then-ni zanga nisbatan. To'xtanglar, then-ni oldim. Then dan qanaqa holatlarda kelar ekan? Men 3-4 ta so'zni qo'shilgan birikmasini yozib ketdim, eng ko'p ishlatiladiganlardan. Better than, ya'ni yaxshiroq, taller than, nima deydi? Semizroq, smaller than, kichikroq, misol uchun, to'g'rimi? Shunga o'xshagan birikmalarda keladi. Smarter than, yana bigger than, shunga o'xshagan. Xo'p. Then, ya'ni ravishimizni. Ravishimizga men gap tuzdim. He finished work and then went to meet some friends. U ishini tugatdi va undan keyin ba'zi do'stlari bilan uchrashgani ketdi. Tarjima then keyin degan ma'noni kelyapti. Ya'ni birinchi ishini tugatgan, keyin do'stlari bilan uchrashgani ketgan. Mana keyin degan qatdaydi. Mana keyin degan so'z tarjima. Xo'p, ko'rib turganingizdek, then next in order, next in time, next in place degan, ya'ni shu keyin, keyingi degan ma'noda, keyingi vaqtda, keyingi joyda, keyingi tartibda, shu ma'nolarda biz then-dan foydalansak bo'lar ekan. Umuman olganda shu ketma-ket deydi. Keyin, keyin degan ma'noda bu so'zdagi sinonim bo'lar ekan. Demak, tushundinglar? Bugungi mavzuyimiz shundan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, albatta bitta like bosib qo'yinglar, men harakat qilaman. Grammatik jihatdan ham sizlarga foydali videolarni chiqarib turishga va umuman olganda qanaqa mavzularni ko'rish xohlaysiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Именно qaysi mavzuda siz qiynalyapsiz, qaysi mavzu bo'yicha men video chiqarishni xohlaysiz. Shuning uchun umuman grammatik mavzulardan kommentariyaga yozib qoldiring. Keyin yana ko'pchiligingiz so'rayapsizlar, Telegramdan bog'lamasizlar. Farqot faqat grammatika bo'yicha mavzular o'tasizmi yoki ingliz tili kanalingizda YouTube'da ko'proq yana boshqa ma'lumotlarni ham berasizmi deb so'rashdi. O'shaning uchun men sizlarga umuman kanalim haqida qisqacha gapirib o'tib ketmoqchiman bu videoda qo'shimcha qilib. Bu kanalimizda biz
mana mana shunaqa farqlanishlar, misol uchun, grammatik farqlanishlar va undan tashqari har xil grammatik mavzular va undan tashqari qanaqa qilib ingliz tili o'zingiz ingliz tilingizni rivojlantirish shu bo'yicha ma'lumotlarni berib boraman. Va undan tashqari men hozir rejalashtiryapman bitta mavzuga oid, misol uchun, bazaviy so'zlarni olib turib eng ko'p ishlatiladigan, misol uchun, qanaqa so'z bo'lishi mumkin? Shu kundalik ishlatiladigan mavzularga doir. Misol uchun, maktabda qanaqa so'z ishlatiladi, sayohatda qanaqa so'z ishlatiladi, so'zlar, gaplar ishlatiladi. Shunga o'xshagan har xil kombinatsiyalarni birlashtirib, bitta qiyirib turib, alohida-alohida mavzuda video chiqarmoqchiman va undan tashqari men o'zim hozir bitta-ikkita kitob reading, ya'ni o'qish uchun yaxshi har xil kitoblarni olib qo'yganman. O'sha kitoblarni nima deydi, videodimda chiqarib turibman yoki shunga o'xshagan qilib birgalikda tarjima qilib ketib, sizlar bilan bizning ingliz tilimizni yaxshilashga bir qanaqadir yaxshi sifatli foydali kontent ma'lumot ulashib borishga men harakat qilaman va yana undan ham ko'p ma'lumotli bo'ladi. Sizlar bilan Kamina Farhod Hakim bo'ldi. Ha, aytgancha iltimos qilaman, mana shu videoni agar hali podpisatsiya qilmasdan ko'rgan bo'lsangiz, bitta podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Hech narsa sizdan so'ramayman boshqa. Shunchaki shundoq knopka podpisatsiya bitta bosasiz, bo'ldi. Shu bilan men har doim video qo'ysam, siz videolarni ko'rib borasiz. Hammaga rahmat.